Assalomu alaykum, azizlarim. Bu umri aziz, Alloh bizga inoyat va mukofot aylagan umri aziz naqadar go'zal, naqadar mo'jiza, mukofot va marhamatdir siz bizga. Parvardigori olam sizu bizni, insoniyatni, jumla jahonni cheksiz mehr bilan yaratganki, bu cheksiz mehr ila yaratilgan umri azizimizda sizu bizni qurshab turgan bu go'zal olam, 18 ming olamda Haqning cheksiz mo'jiza marhamatlarini ko'ramiz. Mana shu mo'jiza marhamatlar sizu bizda, qalbimizda, jumla jahonda aks etib turadi. Bu chiroylik, go'zal hayot aslida sizni, sizu bizning hur fikrlarimizdan, qutlug' orzularimizdan, dunyoyi jahonga, bir birimizga, umri azizga, dog' daraxtlar, qushlar, hayvonot olami, xullas yulduzlar, osmonlar, jumla jahonlarga bo'lgan mehrimizdan yanada nurlanib, jilvalanib, o'zining go'zal bir dunyolarini sizga baxsh etadi, azizlarimiz. Bu hayot albatta Haqning sizu bizga cheksiz mukofotidir. Bu mukofotga faqat sizu bizdan cheksiz shukronalar, go'zal his tuyg'ular, o'zimizga, jumla jahon 18 ming olam ahliga, bu umri azizga cheksiz shukronalar ila quvonchlar baxsh etib, Robbimizga hamd sanolar aytmoq, ezguliklar bilan yashamoq, mana shu ezgu xayollarimiz, ezgu niyatlarimizning mustajobini ko'rib, har birimiz dunyoyu jahon bilan yuzlashganda, yeru osmon bilan kechayu kunduzlarda, qishu yoz, bahorlarda, kuzlarda diydorlashganimizda, bu diydor sizu bizga Haqning inoyatu mukofotligidan qalbimizda cheksiz bir quyoshday yorug' tuyg'ular nur sochadida. Shu o'rinda bir she'r yozib qo'yilgan ekan, shuni o'qib beraman sizlarga, azizlarim. Bunchalar muborak bu umri aziz, bunchalar muborak bu umri aziz, buncha qutlug' har dam qalb halovati, qutlug' diydorlardan boshimiz osmon, har aziz chehrada ko'ngil rohati. Bunchalar muborak bu umri aziz, qutlug' diydorlardan boshimiz osmon. Naqadar mehribon, azizsan, Robbim, duolar mustajob, dunyolar qutlug', qutlug' xushxabarlar, xushhol diydorlar shukridan dillarda quyosh yangliq cho'g', yashnar mehru ishqing tarovatidan. Naqadar mehribon, azizsan, Robbim. Qadamlar qutlug'dir, qadamlar qutlug'dir, ko'ngillar obod. Robbim, mehring bizga cheksiz, beadad. Uzoqda, yaqinda, jumla jahonda har shirin diydorla qalbimiz bilan mehringga qalbimiz bog'lanar, behad mehru ishqing, ishqning ardoqlaridan. Bunchalar mehribon bu umri aziz, bunchalar muborak bu umri aziz, bunchalar mehribon, tabarruk Robbim. Alhamdulillah. Aslida bu she'r qator qator yozib qo'yilavergan ekan. Men ularni o'qiganda balkim oldidan, orqasidan, boshidan, oxiridan o'qiyotgandirman. Shuning uchun uzrlarim, azizlarim. Xullas, qadamlar qutlug'dir, ko'ngillar obod. Robbim, mehring bilan ko'ngillar obod. Uzoqda, yaqinda, jumla jahonda har shirin diydordan ko'ngillar obod. Robbim, cheksiz mehring adolatidan. Naqadar mehribon, buyuksan, Robbim, baxtga kon bu qutlug' jumla jahonda. Naqadar mehribon, ulug'san, Robbim. Umrlar ziyoda, qadamlar qutlug', har qalb, har ko'ngilda barq urar quyosh, qutlug' zurriyotlar, har dil keksa yosh mehridan mavjlanib jilmayar quyosh. Bu mehru ardoqning cheksizligidan. Naqadar mehribon, mehribon Robbim, bu qutlug' hayotning. Bu qutlug' diydorning muhabbatidan. Alhamdulillah, mashalloh. Azizlarim, to'g'risini aytsam, shunchaki yozib ketganda uni o'qish menga juda ajoyib bo'ladi. Chunki bir boshi osmonda, bir oyog'i bu yoqda. Xullas, qanday bo'lsa shunday o'qib berdim azizlarim. Bu umri aziz sizu bizga muborak va mukofot bo'lg'ay. Aslida buni tahrir qilib keyin o'qish kerak edi, lekin siz bilan diydorlashgim kelganda o'sha to'g'ri kelgan varaqlarni ochaman, yozib qo'yilgan narsalarni tushunib, tushunmay aslida, lekin aslida uni zamirida mani juda katta mehrim, sizu bizga haqning inoyati mukofotlari va ardoqlariga atalgan cheksiz ishqu mehrim mujassam Robbimga, sizu bizga, jumla jahonlarga. Bu umri aziz sizu bizga muborak bo'lg'ay. Har tun, har tong, har qutlug' diydor bizga aziz bo'lgan zotlardan tortib uzoq yaqindagi har bir nozi ne'mat o'sha mavjudotu maxluqot bilan, do'st yor bilan, azizlar bilan diydorlashib bu yashash baxti, tiriklik ne'mati, yaxshi diydorlar mukofoti, qutlug' tilaklarning mustajobi siz bizga muborak bo'lsin azizlarim. Alhamdulillah, bu umri aziz uchun Allohga hamd sanolarimiz, shukronlarimiz behad va beadaddir. Haqning rizoligi yo'lida sizni juda-juda yaxshi ko'raman azizlarim. Mehr Dilnavo, Mehriniso begimdan eng qutlug' diydorlarim, eng xush tilaklarim muborak sizga. Yaxshi duolarimning, yaxshi duolarimizning mustajobi siz bizni hamisha yaxshi diydorlar, qutlug' xushxabarlar, yaxshiliklar bilan suyuntirsin hamisha azizlarim. Alhamdulillah, mashalloh. Alloh siz bizga hamisha yor madadkor bo'lg'ay azizlarim. Alhamdulillah.